Assalomu alaykum, Komfort agentlik obunachilari. Bugun sotuvga Sharq korzinkani ro'parasidan yoki yagona darchamiz shundoqqina yonginasida joylashgan 4 etajli kirpichli domimizni 2-etajdan 2 tomonlama proyektli yangi yevro remont qilingan 3 xonali kvartirani sotuvga chiqaryapmiz. Ushbu kvartiramizni bemalol 4 xona sifatida foydalansangiz ham bo'ladi. Eshikdan kirishimiz bilan bizni mana shunday kattagina xol kutib oladi. Bu yoqda bemalol televizor yoki da mягкий uголокlar tashkil qilib mehmon kutish uchun joy sifatida foydalansangiz ham bo'ladi. Ushbu kvartiramiz barcha xonalari to'liq yevro remont qilingan. Devorlarini mo'ysha oboylar qilib, tepasiga gipsokartonda ishlovlar berib o'tganlar. Bu yoqda esa ushbu kvartiramizning kattagina mehmonxonasi bo'lib, devorlarga mana shunday ajoyib dekoratsiyalarda ishlovlar berib o'tganlar. Tepasiga mana shunday kattagina qandillarni ham o'rnatib qo'yganlar. Bu esa ushbu kvartiramizning umumiy sanuzel xonasi, vanna, smesитель, rakkina, unitaz barchasini o'rnatib qo'yganlar. Yana bitta ushbu kvartiramizning plyus tomoni 6 metrlik balkonimiz ham mavjud. Bemalol bu yoqda stol stul tashkil qilib, o'tirib choy ichish uchun joy sifatida foydalansangiz ham bo'ladi. Ushbu kvartiramiz narxini 52 900 dollarga savdoga chiqaryapmiz. Mana bu raqamlarimiz orqali bemalol xarid qilishlaringiz mumkin. E'tiborlaringiz uchun rahmat.